Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Hozirgina menga shunday chiroyli korobkada To'xtaniyoz ota mahsulotlaridan hadya yetishdi. To'xtaniyoz ham biz oilaviy anchadan beri bu mahsulotlarni iste'mol qilamiz. To'xtaniyoz ota mahsulotlari juda ham mazali va eng asosiysi halol. Kelinglar endi yangi yil sovg'asini ochib ko'ramiz. Ham bor ekan. Bu esa boya aytib o'tganimdek, mahsulotning halolligi haqidagi sertifikat, bu esa mahsulotning katalogi. Bu yerda til, indika, mana bu doktor Sikal bo'lsa, Temurxon juda ham yaxshi ko'radi, ayniqsa qovurib berganimda. Bu yerda qazi umumiyatda To'xtaniyoz ota tashkilotchilarga kattakon rahmat, bayramona kayfiyat uchun. Yangi yilingiz muborak bo'lsin.